Hammaga salom do'stlar. Men aytgan ikkinchi qismiga keldik. Roundupni birinchi qismi, ikkinchi unitini, ikkinchi mashq, 4-chi mashqi. Qani bo'lmasa endi boshlaymiz. G drivers soat watches yozasiz. Lewis qaranglar, sizga o'rgatib ketaman. Mana uni tepasida ham bor. Yozamiz, boshlaymiz. Bu mashqni o'zingiz qiling. Men buni yoza olmayman, chunki bu juda ham kattalik qiladi. Va o'zi boshlaganimizga 1 minut bo'lib ketibdi. Men keyingi mashqdan boshlab ketaman. Qani bo'lmasa ketdik. Mana shunaqa mashqlarni men yechib bera olaman. Mice bu yerda ko'plik sheeps bo'ladi. Fishes. These. Fit bo'ladi. Person, people. Children. Women bo'ladi. Endi keyingi mashq yana. 3 men. 2 sheeps yozasiz. Mana buni yozasiz. Mana buni. S qo'shimchasi qo'shasiz faqat bunga. S qo'shimchasi qo'shmasdan yozib ketmang. Sheep S yozasiz. 4 miss. Mana bu yerda miss yozib ko'rsatgan. Pastga qaramanglar, mana tepada boyagi bajargan mashqimizga qaranglar. Mana miss degan yozuv bor. 4 miss deb mana mousni o'chirib tashlab miss deb yozasiz. 3-inchisi fish. Mana fishes kelgan tepadagi 5-chi mashqning 3-inchisida 3 ta baliq, 4 ta bola. Person olib tashlaymiz da biz chill degan, kechirasizlar. Chill degan, mana children tepadagi 5-chi mashqda 7-inchisi children, 4 children deb yozasiz. Keyingisi twos. Ko'pligi mana twos. 1 2 3 4 5 ta teas bo'ladi. Mana tepadagi 5-chi mashqni 4-inchisi. Va keyingisi person ekan. Person yozamiz. 2 person. Pupil turibdi. Ko'pligi tepadagi 5-chi mashqni 6-inchisida pupil. 2 pupil deb yozasiz. Oxirgisi 3 ta oyoq. Foot kelgan. Fit deb tepadagi mashqni 5-inchisida turibdi. 5 yozasiz. Endi keyingi mashqqa o'tsak ham bo'ladi. Deyarli mashqimiz tugabdi. To'g'ri, tugabdi. Keyingi mavzuda shuni o'tib beraman, takrorlashni. Shu bilan videomiz tugadi. Xayr, sog' bo'lasizlar obunachilar. Kanalga ham obuna bo'lishni